Yoybalarımız hani açtı, kamile ki kirdiler. Birinci gün ben kirdim. Koymadımlar, dam alışı geliyor. Kolları zengin bulup da kalıp, hamması uçup gitsin. Yakışacak mesela, hapsi. Yolumuzda hamasi satı olaydım, bunu gördüm. Vay, şunca ders aldık ki, hayır. Bana mamlaka zor zor takım çarladan aldılar, kamile ki bana mamlaka. Çötki takım çarla bak, çürüyler neyem zorları. Mamlaka kareyle mamlaka şey. Lekin zo'rdan oldingiz siz ham qizil rangidan. Bu yerda mana 5 chov bolalari. Sizlarning patpishiklaringiz bilasiz yaxshi ko'radi. Bilasiz, voy qanaqa bo'ldi bular, vabshe zo'r, meni ham qo'shinglar ularga qizim molingiz deb aytishadi. Omad sizlarga. Har doim nima qoldirmay ko'raman, bular yangi loyiha qotgan ekanlar, Komil aka, ishlaringizga omad. Inshaalloh. Inshaalloh. Patpishiklar sursham taniga. O'zim tiqib ketadi. Siz dostlar, ko'pchiligingiz telefon qilasizlar, SMS yozasizlar, tinimsiz. Hali troyka ko'ylaklarimiz kelmagan, kargoda kelyapti. Xudo xolisi 5 kunda kelishi kerak. 8-martga inshaalloh ulgurasizlar. Hozircha mana mashina qo'limda bor. Qimmat ko'ylaklar mana zardozlik bilan tikilgan, hammasi qo'l mehnati. Va pishi zo'r. Xudo xolisi bitta-bitta sizlarga ko'rsataman, buni vaqtim bo'lganda. Mana mamlaka churiyla kelgan. Har xil rangi bor, sizlar sevgan mana oq rangi. Juda yaxshi ko'rdinglar buni, o'shaning uchun olib keldik, lekin son chegaralangan kamgina. Mamlaka uzuvlarimizdan bor. Uzuvlarni ham rasmini qo'yib qo'yaman, tanlasanglar. Xudo xolisa berib yuboraman. Qimmat emas, uzi mana qizlar olishgan, ko'rasizlar, o'quvchilar bo'lsa olishdi. Keyin qo'limdagi mana bu tillani o'rnini bosadigan ham bor, va pishi zo'r bu ham, rangi o'chmas ekan. Chiroyli. Bulardan ko'pchiligingiz so'radinglar, soni chegaralangan. Mana ikkita boks bor, faqatgina mana o'shandan beri Hindistondan beri taqib yuribman. Qani rangi o'charmikin, yo'mikanda. Lekin rangi haligacha o'chgani yo'q. To'g'risini desam, qo'limni ham bemalol yuvaman mashin bilan. Lekin rangi o'chmadi, xudoga shukr. Bitta mana mamlaka taqimchola bor, kelinlarga. Ayniqsa mam taqimchola, zo'r 9 ta narsasi bor. Bundan komiliki kelib olib ketdilar. Hozir bitta o'rtog'im keldilar, kelib olib ketdilar kitobchiqni. I mana hozir sizga ko'rsatamiz. Zo'r bor. Prem kelinligi olib qo'ysanglarchi, mazza qilib taqadi. Shuni narsani qaranglar, yonishini. Vasha zo'r turadi, taqqandi. Sizlar qaranglar, vasha chiroyli ranglari. Yaltirab turgan zo'r turadi. Mana 3 xil rangi bor. Oq, qaroq, mam qizishdi. Mamta kelin tanlab yotibdilar o'zlariga. Qaysi bir nozamikin bitsam bu. Shunaqa chiroyli. Kelin tanlang. Hammasiga. Hozi soni chegaralangan sizlar. Qaranglar mana buni yonishini. Agar buni ateliyasi borlar, olib qo'yib prokatga bersanglar ham puli chiqib, vasha mazza qilib prokatga berasizlar. Bu zo'r narsa. Tez avaliyle değil mi? Ben bu kofti çıkalı. Maktabka, institutka, yirrit nevni kişke. Hüseyin çıralı, haması hulup, 100% paxtadan bugün. Materiali kofti çıkalı var. Bitti. Bana. Uzun yaş kore bugün çoğun oludum bunu. İnteres bile. Burası da bir ışık kalanını karayla. Troika buyam. Koryansıyla kizyanım hangi yokkan. Bunu 350 ming so'mga beraman. O'zi kelgandan keyin narxini ko'rasizlar. Bunaqa narx bo'lmaydi. Bitta bor MK razmeri. Olsanglar olinglar. Mana mana bunaqalar ham qolgan o'tgan safargidan. Bittalilar. Kimga kerak bo'lsa, uni mashq qolgan. Olsanglar bo'ladi. M razmerlari. Bitta kelin mana ko'rish bo'lmaydi mana qo'zuvlar. Mana bu ko'ylaklar ham bor. Hali bitta-bitta ko'rsataman bularni ham. Mana mana bu o'zimniki. Mana bu troykalar. Mana buni ham hammalar yaxshi ko'rdinglar. Shulardan ham bor. Hozir ranglarni ko'rsatamiz. Katta qo'lli ayollarga ham bemalol mos keladi. Ochilib yopiladi bu. Buni kumush rangi, vasha chiroyli. Yana bitta rangini olib keling, lekin. Qaranglar, vasha chiroyli turadi, yaltirab. Yo'q, kul rangi bor edi-yu ana, qora rog'i. Buni yeching. Bu rangi
rangi вообще необычный. Такой qora kiyimlar bilan kiysanglar chiroyli turadi. Chiroyli qaraylar. Ayz do'stlar, istoriyam ko'payib ketyapti. Sizlar qaraylar, bu churilarni 8 ta pachkada komplekt sotiladi. Mana 8 ta. Вот, 8 tasi 120 ming so'm. Temirdan sinib ketmaydi, toshlar tushib ketmaydi. Rasiyam kvalitetli zo'r. O'tgan safar olganlar bilishadi. Вот, и mana mamniqi komplektlarimiz ham bor. Buni mana bo'yniga taqadigan 2 ta, boshiga taqadigan, piyoda qo'liga 2 ta va zirigi bor. Mana qo'l komplekt ulardan yana bor. Lekin ko'p emas, mana ko'rib turganingizdek. Lekin mana churiga ahamiyat beringlar, 8 ta dona sotiladi. Unaqa bittalar sotilmaydi. Keyin mana bu pullaga o'xshashdan so'radinglar. Bu 55 ming so'm. Mana qimmat emas, rangi o'chmaydi. Bu mana 3 taligi va boshqacha varianti ham bor, 2 xil varianti o'zi. Ikkinchi varianti dumalochali, bu ham 55 ming so'm. Koftalarni so'raganda bemalol kelib, kiyib ko'rsanglar ham bo'ladi. Chilonzor, Do'mbrobod, 16-inchi bolnitsaning ro'parasida joylashgan ateliyemiz. Bemalol shu o'qishimizga kelib, kiyib ko'rsanglar ham bo'ladi. Mana katta razmeri, mana har xillari bor. O'zi ko'p emas, 4 tupchili. Qolgani kargoda kelyapti. Bu prosta o'zim yaxshi ko'rib qo'yganim uchun, yoqqani uchun olganlarim bu. Vot, imam ko'ylaklarimizdan ham bor. Bemalol olsanglar bo'ladi, kiyib ko'rib hammasini. Men bu o'sha kiyganim ko'rgan bo'lsanglar, istoriya ham qo'ydim. Bu buni kiyib 350 ming so'mga beraman. Bu kiyimlar ham qolgan, imam bu. Etmoq, men 4 ta don olib keldim, ovqatdan keyin yeydigan esingizda bo'lsa, shuni ko'rsatdim, ko'pchiligingiz so'radinglar. O'zi mana 4 ta don olib kelganimizda 35 ming so'mga olsanglar, jig'ildoningizni qaynash taqdirida hazm qilish yaxshiligi. Ularning ham har xil variantlari bor, bitta har xil razmerda. 16, 17, 18, 19, 20 razmerlari bor. Buni ham kelib, o'zingiz ko'rib, tanlab olsanglar ham bo'ladi. Dastavka faqat Toshkentda bor, viloyatlarga dastavkamiz yo'q. Agar bu kim tanish bilishingiz bo'lsa, mana shu belgilar dumaloq qilib jo'natib olsanglar, men sizlarga olib qo'yaman. Vot, keyin kelib olib ketishingiz mumkin. Yoki mana shu Toshkentga dastavka qilib olishim mumkin. Mamcha ham churilar bor. Rangli, buni yosh bolalarga olsanglar bo'ladi. Kichkina razmerlar bular, katta razmerlarga to'g'ri kelmaydi mana. Ranglari bor ularning ham. Bizsi ham chiroyli, toshlari tushib ketmaydi temirdan.